Ketdi. Hozir bizada 50 milliongacha kreditlarimiz bor, 25 foizdan erkaklari, xotin qizlari 24 foizdan beriladi, 3 yilga наличие beriladi. Avval imtiyozli kredit olib yoqqan bo'lsa kerak. Keyin 27 foizlik kreditimiz bor, ikki kafil bilan plastikka tashlab beriladi. Bu 3 yilga beriladi. Bu ijtimoiy soliqni to'lagan holda 412 000 so'm ikki kafil bilan olib qolasiz. Keyin garovli kreditlar bor, 100 milliongacha. Bu hozirda 4 yilga chiqdi, 25 foizdan beriladi. Yana garov uy joy yo 21-yildan yuqori bo'lgan ishlab chiqarilgan mashina qo'ysa bo'ladi. Keyin kamroq kreditimiz bor. Kamroq kredit ayol tadbirkorlikni rivojlantirish uchun beriladi. Bunda yakka tadbirkor ochib, uy joy qo'yib, залог bilan yo bo'lmasa kafillik bilan 100 milliongacha olsa bo'ladi.